Dunyo o'zgarib bormoqda va shu bilan birga bizning ta'limga bo'lgan talablarimiz ham. Talabalar uchun harakatchanlik hamda qulay vaqtda va ularga mos shaklda o'qish uchun sharoitlar muhimdir. O'qituvchilar uchun onlayn o'quv jarayonini oddiy tashkil etish. Ma'muriyatga ko'proq talabalarni, shu jumladan chet eldan talabalarni jalb qilish uchun yangi imkoniyatlardir. Sizning oliy ta'lim muassasangiz bunday o'zgarishlar ortidan ulguryaptimi? Hero Study o'quv jarayonini tashkil qilish, rejalashtirish va tahlil qilishga yordam beradigan oliy ta'lim muassasalarini boshqarish uchun raqamli platformani taqdim etamiz. Bu nima degani? Hero Study odatdagi o'quv jarayonini o'zgartirmaydi, balki raqamli dunyoga o'tish uchun yangi, qulayroq vositalarni taqdim etadi. Yuzlab qog'oz va elektron hujjatlar o'rniga oddiy raqamli ma'lumotlar bazalari keladi. Bu sizga o'quv jarayonini tezda tashkil etish va talabalar faoliyati bo'yicha batafsil tahlillarni olish imkonini beradi. Abituriyentlar xatosiz va navbatsiz o'qishga kirish uchun hujjatlarni onlayn topshirishlari qulay bo'ladi. Talabalar dars jadvalini kuzatish, ma'ruzalar tinglash, uy vazifalarini bajarish va proktoring funksiyasi bilan onlayn imtihon topshirish imkoniyatiga ega bo'ladilar. O'qish jarayonining noyob o'yinga aylantirish tizimi talabalarni ko'proq va yaxshiroq o'qishga undaydi. Ular to'plagan ballar va yutuqlar eng yaxshi talabalarga bitirganidan keyin ishga joylashishda yordam beradigan reytingni shakllantiradi. O'qituvchilar ma'ruzalarni yuklab olishlari, talabalarning ishlarini, shu jumladan plagiatga tekshirishlari va qo'shimcha yordamsiz cheksiz miqdordagi o'quv kurslarini yaratishlari mumkin. Rahbarlar esa institutni boshqarish uchun tushunarli va ishonchli vositalar va samarali qarorlar qabul qilish uchun vizual tahlillarga ega bo'ladilar. Ma'lumotlarni ishonchli himoya qilish, oddiy interfeyslar va hatto yuqori foydalanuvchilar oqimi sharoitida ham uzluksiz ishlash, bularning barchasi bitta oynada. Hero Study jamoasi joriy ma'lumotlarni yangi tizimga o'tkazishda yordam beradi, xodimlarni o'qitadi va paydo bo'lgan savollarga javob berish uchun oldingizda bo'ladi. Hero Study quyidagilarni o'z ichiga oluvchi keng qamrovli yechim: akademik taqvim, jadval tuzuvchisi, masofaviy ta'lim dasturlari to'plami, onlayn kurslar, testlar, proktoring, elektron kutubxona va boshqalar. Bugunoq zamon bilan hamnafas bo'lishga qadam tashlang. Hero Study. O'zgarish vaqti keldi.